Farg'onada obyektlarni loyihalash va qurishdagi normalar, qurilishi tugallangan obyektlarni foydalanishga qabul qilishga doir yangiliklar, mavjud muammolar va ularning yechimlari hamda shaharsozlik sohasidagi maxsus vakolatga ega tashkilot vakillari bilan hamkorlikni yanada yaxshilash mavzusiga bag'ishlangan respublika seminari o'z ishini boshladi. Uning dastlabki ish kuni tafsilotlari hamkasbim lavhasida. 3 gün davomida o'tkazilishi rejalashtirilgan seminarning dastlabki kunida farg'onalik tadbirkor tomonidan ishlab chiqarilayotgan o't o'chirish moslamasi taqdimoti o'tkazildi. Tadbirkor Abdurahmon Niyozov mahalliy xomashyolar evaziga hozirgacha chetdan import qilinayotgan ixcham o't o'chirish uskunasini sanoatlashgan holda ishlab chiqarmoqda. Respublikamizning turli viloyatlaridan kelgan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi vakillari tadbirkorlik subyektining mahsulotlari bilan qiziqdilar. Bitta kukunli o't o'chirish uskunasini ishlab chiqarish uchun 20 dan ortiq detallari bor. Har birta detal 2 ta operatsiya bilan chiqishi mumkin, 3 ta operatsiya bilan chiqishi mumkin. Endi ko'z oldingizga keltiring. Bu oson narsa emas ekan. Lekin biz uzoq muddat uringanimizning bosh sababi shu ishlab chiqarish jarayonida chetdan import qilmaylik bironta detalini ham. O'zimizda ishlab chiqaraylik deb shuning uchun bizda ishlab chiqarish davrimiz ancha cho'zildi. Lekin qariyb 100% mahalliylashtirishga erishdik. Farg'ona viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi seminarining nazariy qismi davom etdi. Respublika favqulodda vaziyatlar vazirligi mutasaddilari mamlakatimizda qurilish sohasida islohotlar davom etayotganligini bu orqali aholining uy joylarga bo'lgan ehtiyoji qondirilayotganligini ta'kidlashdi. Eng muhim qurilish sohasida yong'in xavfsizligi talablariga qat'iy rioya etish turli ko'ngilsiz hodisalarning kelib chiqishini oldini oladi. Shuning uchun qurilish jarayonida belgilangan me'yorlarga amal qilish zarurligi so'zga chiqqanlar tomonidan aytib o'tildi. Mazkur respublika seminari 3 kun davom etadi. Belgilangan muddat davomida soha vakillari viloyatning shahar va tumanlarida qurilish obyektlarida bo'ladilar.